Andijonda 1 gektar yer maydonini 15000 AQSh dollariga noqonuniy sotmoqchi bo'lgan fuqaro qo'lga olindi. Navbatdagi lavha shu haqda. Marhamat tumanida yashovchi fuqaro Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilib, unda Xo'jobod tumanida yashovchi shaxs issiqxona tashkil etish uchun ajratilgan 1 gektar yer maydonini 15000 AQSh dollariga sotmoqchi bo'layotganini ma'lum qilib, ushbu shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rilishini so'ragan. Murojaat yuzasidan joriy yilning 2-mart kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi hamda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Andijon viloyati boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Xo'jobod tumanida yashovchi fuqaro so'ralgan 15000 AQSh dollari miqdoridagi pullarni ariza muallifidan firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtda tadbir ishtirokchilari tomonidan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan.